Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. Ijtimoiy tarmoqlarda GAI xodimlarining qizlarga gul bergan videosi keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videolar ostida GAI xodimlari ham kimlarga gul berishni biladi. Tanlab kimlarga gul berdi deya yozishmoqda. Ba'zi birlar esa undan ko'ra yoshi katta onaxonlarga bersa yaxshi bo'lardi desa, ba'zilar esa yo'lda supurib yuradigan supuruvchi ayollarga gul bersa yaxshi bo'lar edi deydi. Nima bo'lgan taqdirda ham tanlov GAI xodimlarining o'zida. Balki shunaqa beli ochiq kiyingan va figurasi yaqqol ko'rinib turgan qizlarga gul bergisi kelgandir. Bu albatta har kimning o'zining xohishi hisoblanadi.